Xo'p, demak 21 misolimizda aytilyaptiki, agar mana shu funksiya berilgan bo'lsa, undan hosil olib o'rniga pi taqsim 4 ni qo'yishimiz kerak bo'lar ekan. Xo'p, demak mana natural logaritmning oddiy holatdagi hosilasi mana ko'rib turibmizki 1 taqsim x ga teng. Demak bundan hosil oladigan bo'lsak, f(x) funksiya hosili tenglik. Unga ko'ra 1 taqsim derkanmizda mahrajga mana bu oldida turgan qiymatni yozar ekanmiz. Bunda sin x turibdi, demak. Demak sin x ni yozamiz. Endi mana bu murakkab funksiyaning hosilasiga ko'ra unga ko'paytirib qo'yishimiz kerak ekan ikkinchi funksiyani, ya'ni sin x funksiya turibdi bu yerda. Demak, buni ko'paytirar ekanmiz, sin x dan hosil olib ko'paytirib yozib qo'yarkanmiz. Sin x ning hosilasi nimaga teng? Mana bunga ko'ra kosinusga teng. Demak, bu yerga kosinus x deb yozar ekanmiz. Demak, bu yerda kosinus taqsim sin nima degani? Katangens degani. Katangens pi taqsim 4, ya'ni 45 gradusda 1 ga teng. Demak 1 degan javob bo'lar ekan. Bu esa D javobda keltirilgan. 22 misolimizda agar mana shu funksiya berilgan bo'lsa, o'rniga 1 taqsim 2 ni qo'yib hisoblang deyilyapti. Buni murakkab funksiya qilib ishlash ham mumkin yoki bo'lmasam darajaga oshirib yuborib turib oddiy funksiya qilib ishlash ham mumkin. Endi bu yerda murakkab funksiya deb aytilganligi uchun murakkab funksiya usulida ishlaymiz, ya'ni f(x) funksiya qalbsida x. Xo'p, bundan hosil olsak nima bo'ladi? Darajadan 1 ayriladi va daraja oldiga tushadi dastlab, ya'ni ikkinchi daraja turibdi-ku mana bu yerda qasd tashqarida. Demak, oldiga tushadi, ko'paytiriladi va nima qilinadi? Darajadan 1 ayriladi, ya'ni x kvadrat plus 1 ning darajasidan 1 ayrilsa, birinchi daraja qoladi, shuning uchun yozilmaydi. Endi murakkab funksiyaning hosilasiga ko'ra biz mana bu yergacha bo'lganini ishladik, endi mana bu qismi qoldi. Demak, bu qismini nima qilar ekanmiz? Ko'paytirar ekanmiz, hosilasini olib. Demak, hosilani qimdan olamiz? Mana buning ichida turgan qiymatning hosilasini olamiz bu yerda. Demak, buning ichida nima turibdi? X kvadrat plus 1 turibdi. Plus 1 ning hosilasini nolga teng yozmaymiz. X kvadratdan hosil olsak, oldiga 2 tushadi, darajasidan 1 ayrilsa x bo'lib qoladi. Demak, mana shunga teng ekan murakkab funksiyamizning hosilasi. Demak, x larning o'rniga 1 taqsim 2 qo'ysak, 2 ni 2 ga ko'paytirsak 4. Mana bu x ning o'rniga 1 taqsim 2 qo'ydik. Qalbchida x ning kvadrati ekan, demak 1 taqsim 2 ning kvadrati 1 taqsim 4 bo'lib qoladi va plus 1 tenglik. Endi qaranglar, 4 bilan 2 qisqarsa 2, mana bunga umumaraj bersam 4 degadi. 4 ga 1 qo'shilsa 5, ko'paytirilgan 5 taqsim necha? 4. Xo'p, demak bu yerda 4 bilan 2 qisqarsa 5 taqsim 2 javob, yoki bo'lmasam yoki 5 ni 2 ga bo'lsak 2 yarim degan javob bo'lishi ham mumkin albatta. Bunday deyilgan javob mana ko'rib turibmizki A javobda keltirilgan ekan. 23 misolimizda ushbu funksiyaning hosilasini toping. Demak, hosilasini oladigan bo'lsak, sinusning hosilasi nimaga teng? Kosinusga teng mana. Demak, yozar ekanmiz dastlab kosinus x ning o'rnida nima kelyapti? Qasdida kosinus x kelyapti. Endi bu x ning o'rnida kosinus x kelganligi uchun murakkab funksiya ekanligini bizga ma'lum qiladi. Demak, biz hozir mana bu yergacha bo'lgan hosilasini oldik. Endi uning ichida turgan funksiyasining hosilasini olishimiz kerak va ko'paytirishimiz kerak ekan. Demak, ya'ni uni nima qilar ekanmiz? Mana bu kosinusdan hosil olib, bunga ko'paytirib qo'yishimiz kerak bo'lar ekan. Demak, ko'paytirilgan kosinusning hosilasi nimaga teng? Minus sinusga teng. Demak, min sinusni ko'paytirib qo'yarkanmiz. X ni faqat bunda, chunki kosinusni o'zidan olyapmiz. Kosinus x dan hosil olyapmiz. Demak, minus bu yoq oldiga chiqib ketsa, minus sinus x ko'paytirilgan kosinus qasida kosinus x degan javob bo'lar ekan aziz o'quvchilar. Xo'p, bunday deyilgan javob esa mana ko'rib turibmizki, sinus kosinus kosinus, demak C javob bo'lar ekan. 24 misolimizda xo'p, mana shu funksiyaning hosilasini toping deyilyapti. Ya'ni y ning darajasi katangens x turibdi. Oddiygina holatda y ni y dan hosil olsak o'zi kelib chiqar. Demak, birinchi holatda o'zi kelib chiqadi, ya'ni bu yerda ham, ya'ni y ning darajasida katangens x bo'lib yoziladi. Endi murakkab funksiyaning hosilasiga ko'ra uning ichida turgan hosiladan funksiyadan ham hosil olib bunga ko'paytirishimiz kerak ekan. Ya'ni bu yerda nima turibdi? Katangens x degan funksiya turibdi. Demak, katangensning hosilasi nimaga teng mana? Minus 1 taqsim sinus kvadrat x ga teng. Demak, yozar ekanmiz bu yerga qasida minus 1 taqsim sinus kvadrat x deb. Xo'p, endi bu yerda mana buni darajasiga ko'paytirib borsak minus y ning darajasida katangens
2 taksim sin kvadratı x degan javob bo'larkan. Xo'p, bunday deyilgan javob esa mana ko'rib turibmizki, y'ning darajasi katta x min sin kvadratı x degan javob y c javob ekan-a. 25-misolimizda ushbu funksiyaning hosilasini xo'p, demak, hosil oladigan bo'lsak, hosila tenglik xo'p, mana ko'rib turibmizki, bu yerda logaritm turibdi. Logaritmning oddiy holatdagi hosilasi mana bunga teng. Endi qaranglar bu yerda. Only logaritm ekan. Bu degani mana bu yerda 10 bor degani. A ning o'rnida 10 kelyapti. X ning o'rnida esa tangens 4x kelyapti. Endi mana shu holat bo'yicha ishlaymiz. Ya'ni unga ko'ra 1 taqsim x ekan, x ning o'rnida nima kelyapti bizda? Katangens 4x kelyapti. Demak, yozamiz bu yerga. Katangens emas, tangens, kechirasizlar. Tangens 4x ni yozamiz. Va ko'paytirilgan logaritm ekanmi yo ln ekan, natural logaritmga aylanib qolar ekan bu ln. Nima a ni yozar ekanmiz? A ning o'rnida bizda 10 kelyapti. 10 li logaritm bo'lganligi uchun 10 ni yozamiz. Xo'p, endi bu murakkab funksiya bo'lganligi uchun, ya'ni tangens 4x murakkab funksiya-ku. Demak, x ning o'rnida tangens 4x kelyapti. Shuning uchun mana bu funksiyaning murakkab funksiyasi hosilasiga ko'ra ko'paytirib, undan hosil olib qo'yishimiz kerak ekan. Ya'ni bunga ko'paytirar ekanmiz tangens x ning hosilasini. Xo'p, endi tangens x ning hosilasini ko'paytiradigan bo'lsak, tangens x ning hosilasi nimaga teng? Mana bunga teng, ya'ni 1 taqsim kosinus kvadrat x ga teng. Demak, 1 taqsim kosinus kvadrat, endi bizda 4x bo'lganligi uchun 4x ga teng. Endi mana bu tangens 4x ning o'zi ham murakkab funksiyada bu yerda, chunki u yerda 4x turibdi, x emas 4x turibdi. Demak, nima qila olamiz bu yerda? 4x dan ham hosil olishimiz kerak ekan bunga ko'paytirib. Demak, ko'paytiramiz 4x ning hosilasini. 4x ning hosilasi nimaga teng? X ning hosilasi 1 bo'lib ketadi, demak 4 o'zi qoladi. Endi plus, endi bu tomonga o'tdik. Oddiy holatda sinus ning hosilasi nimaga teng? Mana ko'rib turibmizki, kosinusga teng. Demak, oddiy holatda aksini yozib olamiz dastlab. Sinus, kechirasiz, sinus emas, kosinusga aylandi. Kosinus qavs ichida x kvadrat plus x va plus 4. Nima bo'ldi endi? Bu mana bu uning o'rnida oddiygina x kelmaganligi uchun bu ham murakkab funksiya hisoblanadi. Shuning uchun bundan ham hosil olib mana bunga ko'paytirib qo'yamiz. Demak, buning hosilasi nimaga teng? 4 ning hosilasi 0 ga teng, x ning hosilasi 1 ga teng, x kvadratning hosilasi 2 x plus x ning hosilasi 1 ga teng. Demak, mana shunga teng ekan. Demak, mana shunga teng ekan hosila. Endi buni sal yaxlitroq holatdagi javobini topamiz. Demak, bu yerda suratda 4 bo'lgan javoblar faqatgina bitta mana bunda bor ekan xolasa. Mana chunki bizning 4imiz suratga chiqib ketadi-ku. 4 qavsida tangens, mana tangens 4x, kosinus kvadrat 4x mana bizda bor. Natural logaritm 10 bor mana. Hop, hozircha to'g'ri ketyapti. Plus qavsida 2x plus 1 bor bizda mana bu ham. Kosinus mana bu, mana bu bizda bor. Demak, qaysi javob bo'lar ekan? B javob bo'lar ekan. Xo'p, demak, agar mana shu berilgan bo'lsa deyapti. Xo'p, bundan hosil olib pi taqsim 8 ni o'rniga qo'yib hisoblar ekanmiz. Xo'p, demak, hosil olamiz bundan. f(x) funksiya hosili tenglik. Xo'p, kosinus ning oddiy holatdagi hosilasi minus sinusga teng, to'g'rimi? Demak, dastlab yozib olamiz. 3 oldiga minusni chiqaramiz. Minus sinus bizda 2x, shuning uchun 2x yozamiz. Endi 2x bo'lganligi uchun bu murakkab funksiya hisoblanadi. Shuning uchun unga ko'paytiramiz 2x ning hosilasini. Ya'ni ko'paytiramiz 2x dan hosil olsak 2 ga teng. Xo'p, minus ekan o'rtada. Endi sinusdan hosil olsak nimaga teng? Mana ko'rib turibmizki, kosinusga teng. Demak, dastlab kosinus 2x ni yozib olamiz. Endi bu murakkab funksiya bo'lganligi uchun nima qilamiz bunga? Ko'paytiramiz 2x ning hosilasini. Demak, ko'paytirib 2x ning hosilasi 2 ga teng, mana shunga teng ekan. Demak, endi bularning o'rniga pi taqsim 8 qo'yamiz. Demak, 2 ni 3 ga ko'paytirsak minus 6 ko'paytirilgan. Sinus 2x mi? Pi taqsim 8 ni ko'paytirsak pi taqsim 4 ga aylanib qoladi. Sinus pi taqsim 4, ya'ni 45 gradus uzoqda 2 taqsim 2 ga teng. Xo'p, yozamiz minus kosinus ham xuddi shunday ildizosida 2 taqsim 2 ga teng. Demak, 2 ko'paygan ildizosida 2 taqsim 2 ga teng. Xo'p, bu bilan bu qisqarib ketdi. Bu bilan bu qisqarsa, bu yerda 3 ta bor-a? 3 ta bor. Minus 3-u minus ildizosida 2.
minus 3 tasiga minus 1 tasi qo'shilsa minus 4 ta bo'lib qoladi, izdosda 2. Demak, bunday deyilgan javob mana A javobda keltirilgan. 27-misolda hosili mana shu pi taqsim 6 ni qo'yib hisoblashimiz kerak ekan. Xo'p, dastlab mana bundan hosil olishimiz kerak bo'lar ekan. f(x) funksiya hosili tenglik 0.5 degan 1 taqsim 2 degani yozib olamiz. Xo'p, tanginasining hosilasi oddiygina holatda 1 taqsim mana kosinus kvadrat x ga teng. Demak, yozamiz 1 taqsim kosinus kvadrat 2x ni. Endi murakkab funksiyaning hosilasiga ko'ra unga ko'paytirib qo'yishimiz kerak. Mana bu ichida turgan 2x ning funksiyaning hosilasini. Demak, undan hosil olsak nechiga teng? 2 ga teng ko'paytirar ekanmiz 2 ni. Demak, hosila shunga teng ekan, mana bu 2 bilan bu 2 qisqarib ketdi. Demak, 1 taqsim kosinus kvadrat 2x. Demak, o'rniga qo'yadigan bo'lsak, 2 bilan 6 qisqarsa pi taqsim 3 bo'lib qoladi. Pi taqsim 3 degani 60 gradus degani, kosinus 60 gradusda 1 taqsim 4. Xo'p, 1 taqsim 4 ning kvadrati 1 taqsim 2 bo'ladi, kechirasiz, 1 taqsim 4 emas, 1 taqsim 2 ning kvadrati 1 taqsim 4 bo'ladi. Mahrajda 4 suratga chiqib, 4 degan javob bo'lib qoladi, demak. Bu esa mana C javobda keltirilgan. Ushbu funksiyaning hosilasini toping deyilyapti. Demak, mana shundan hosila olishimiz kerak ekan. Y hosila tenglik. Xo'p, minus 1 taqsim 7 yozilaveradi. Xo'p, oddiy holatda sinusning hosilasi mana ko'rib turibmizki, kosinusga teng. Demak, yozib olamiz oddiy holatdagisini kosinus qarshisida 7x minus 5 deb. Endi mana bu oddiygina x ning o'rnida mana odatda ko'rib tursa x keladi faqatgina. Lekin bu yerda boshqacha kelyapti. Shuning uchun bu murakkab funksiya hisoblanadi. Demak, buning ichidan ham hosil olib mana bu hosil bo'yicha ko'paytirib qo'yishimiz kerak ekan. Demak, ko'paytirar ekanmiz 7x minus 5 ning hosilasini minus 5 ning hosilasi 0 ga teng, 7x ning hosilasi 7 ga teng ko'p. Demak, ko'paygan 7 paydo bo'lar ekan bu yerda. Demak, mana bu bilan bu qisqarsa, bu nima bo'lib qoladi? Minus kosinus qavsida 7x minus 5 degan javob kelib chiqadi. Xo'p, demak, bunday deyilgan javob esa mana ko'rib turibmizki, D javobda keltirilgan. Ushbu funksiyaning hosilasini toping. Demak, y hosila oddiy holatda logaritmning hosilasi mana bunga teng edi. Demak, o'rniga yozib olamiz 1 taqsim Xo'p, x ning o'rnida bizda 2x kelyapti. Demak, 2x ni yozib olamiz va natural logaritmga aylanar ekan bu ln. Ln hamcha boshqacha yozildi. To'g'rilab qo'yaylik. Demak, ln. Xo'p, endi ln nima bo'lar ekan? A ni, mana bu a ni oldiga yozar ekanmiz, ya'ni 5 ni. Endi bu shu holatda yechim bo'ldi emasda bu yerda, chunki bu murakkab funksiya. Chunki 2x kelyapti x ning o'rnida. Demak, murakkab funksiyaning hosilasiga ko'ra mana funksiyaning ichida funksiya keladigan bo'lsa, uning hosilasini olib ko'paytirib qo'y bunga. Demak, 2x dan hosil olib ko'paytirib qo'yarkanmiz. 2x ning hosilasi nimaga teng? 2 ga teng. Demak, mana bu 2 bilan bu 2 qisqarib ketdi. Shunda 1 taqsim xo'p ln 5 degan javob paydo bo'ladi. Demak, bunday deyilgan javob mana bu x ham bor, chunki x qoldi bu yerda 2 ning oldida. Mana shunday ko'rinishda javob bo'lar ekan. Bu esa mana B javobda keltirilgan. Xo'p, demak, 30-misolimizda shundan hosil olar ekanmizda, o'rniga natural logaritm 2 ni qo'yar ekanmiz. Demak, bundan hosil oladigan bo'lsak, f(x) funksiya hosili tenglik 3x ning hosilasi nechiga teng? 3 ga teng minus 2 y ning oddiy holatdagi hosilasi mana bu formula bo'yicha o'ziga teng. Demak, ko'paytiramiz bunga y ning minus x sinusini. Endi bu minus x kelyapti bu yerda, oddiygina holatdagi x kelmayapti. Demak, nima qilamiz undan? Murakkab funksiyaning hosilasiga ko'ra mana bunga ko'ra ko'paytirib qo'yamiz unga minus x ning hosilasini. Shunda tenglik 3 minus 2 mana bu x ning hosilasi nechiga teng? 1 ga teng. Demak, mana bu minus 1 bo'lib qolar ekan, bu oldiga chiqib plus 2 y ning darajasi x bo'lib qoladi. Y ning darajasi x ni 1 taqsim biz y ning x sinusi deb yozib olsak bo'ladi minus bo'lganligi uchun. Demak, endi 3 plus 2 taqsim nima qilamiz? X ning o'rniga natural logaritm 2 ni qo'yar ekanmiz. Demak, y ning darajasida ln 2. Xo'p, endi qaranglar. ln degani, ln ni sal kattaroq yozaylik. Nima degani u? Oddiygina logaritm deb yozadigan bo'lsak, bu asosida y asosga ko'ra logaritm degani. Demak, ln
Elen y asosga ko'ra, y'ning darajasi y asosga ko'ra son bo'lsa nima bo'lardi odatda? Faqatgina mana bu 2 ning o'zi javob bo'lib qolardi, to'g'rimi? O'sha bo'yicha bo'ladi bu yerda ham albatta. Demak, 2 ni 2 ga bo'lib borsak 1 qoladi. 3 ni 1 ga qo'shsak 4 degan javob bo'ladi. Bunday deyilgan javob esa mana D javobda keltirilgan.